Birodar, agar hojatingiz bo'lsa, Allohga ishingiz tushib turgan bo'lsa, boshingizda bir musibat bo'lsa, mana shu namozni o'qing va hojatingizni Alloh taolo qanday chiqarishini tomosha qiling. Shu namozni agar qodir bo'lsangiz, bir kunda bir o'qing. Umringizda bir marta bo'lsa ham o'qib qo'ying. Shu namozni o'qilish tartibini tushuntirganlar Rasululloh. To'rt rakatli nafl namoz o'qishni niyat qildim deb, Subhanakallohummani aytadi, surai Fotihani o'qiydi. Zam sura qilgandan keyin rukuga ketish kerak edi. Rukuga ketmasdan 15 marta Subhanallohi valhamdulillahi va la ilaha illallohu vallohu akbarni aytadi. 15 marta. Keyin ruku qiladi. Ruku qilgan paytda Subhanallohi valhamdulillahi va la ilaha illallohu vallohu akbarni 10 marta aytadi. Rukudan tikka turadi. Samiallohu liman hamidah. Shunda Robbana lakal hamd aytadi-ku. Shuni o'rniga Subhanallohi valhamdulillahi va la ilaha illallohu vallohu akbarni 10 marta aytadi. Keyin sajdaga boradi. Sajdada Subhana robbiyal a'lani o'rniga Subhanallohi valhamdulillahi va la ilaha illallohu vallohu akbarni 10 marta aytadi. Sajdadan o'tiradi. Yana 10 marta aytadi. Yana sajdaga boradi. Yana 10 marta aytadi. Ikkinchi rakatga turmay o'tirib yana 10 marta aytadi. Shunda 75 marta bo'ladi. Mana shu tartibni 4 rakatda takrorlaydi. Bu.